Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni dafna bargi dardni daf etar mavzusi bilan tanishtiraman. Dafna barglari ovqatga yoqimli ta'm va xushbo'ylik berishi hammaga ma'lum. Zero u quvvat oshiruvchi dori omili sifatida ishlatilishini aksariyat kishilar bilishmaydi. Shu bois dafna barglarining shifobaxsh xususiyatlari borasida fikr yuritamiz. Dafna barglarini topish oson, arzon va hamyonbobdir. U bozorlarda, oziq-ovqat do'konlarida sotiladi. Dafna dori omili sifatida qadimda keng ko'lamda qo'llanilgan. Uni nafaqat bargi, balki po'stlog'i, ildizi, mevasi, meva urug'i va moyi qo'llanilgan. Xususan u bosh og'riqlarida, quloqda shovqin paydo bo'lganida shifo tariqasida foydalaniladi. Tib ilmining sultoni Abu Ali ibn Sino dafnani quyidagicha ta'riflagan. Asablar bo'shashganiga, umuman falajga va yuz falajlariga qarshi ishlatiladi. Jigar va taloq shishlariga foyda qiladi. Uning moyi charchashni tarqatadi. Quloqdagi oqishga foyda qiladi. Barginning qaynatmasi qovuq va bachadon kasalliklarida naf beradi. Non va talqon bilan aralashmasi issiq shishlarni davolaydi. Dafna bargi tarkibida A, B, E, C vitaminlari, mevasi tarkibida esa xushbo'y efir moylari mavjud. Dafna bargi xalq tabobatida azaldan qo'llanilib kelinadi. Jumladan, barg qaynatmasi bilan og'iz g'arg'ara qilinsa, tish og'rig'iga taskin beradi. Shu bilan birga og'iz shilliq pardasi yallig'lanishi, tish milklari kasalliklarini davolashda madad bo'ladi. Bunda kuniga 3 mahal dafna bargini yaxshilab chaynab, keyin tupurib tashlash kerak. Bargi eski yo'tal va sil kasalligiga shifo bag'ishlaydi.